viloyat bo'ylab o'tkazilgan qora dori 2023 keng ko'lamli tezkor hamda profilaktik tadbiri doirasida giyohvandlik vositalarini saqlash va uning oldi sottisi bilan bog'liq bir qator holatlar fosh etildi g'ijhdivon tumani ko'kcha mahallasida joylashgan shamshodjon Xushnutbek oilaviy korxonasi tomonidan g'ijhdivon o'rmon xo'jaligidan ijaraga olingan yaylov yer maydoni ko'zdan kechirilganida korxona ishchisi shofirkon tumani pashmon mahallasida yashovchi bir ming to'qqiz yuz yetmish yettinchi yilda tug'ilgan shaxs yaylovdan o'tgan ariq bo'yidagi bir metr kvadrat yerga ishlov berib unda bir tup kanabis o'simligini qonunga xilof ravishda ekib parvarishlab kelayotganligi aniqlangan mazkur holat yuzasidan tuman ichki ishlar bo'limi tomonidan ushbu shaxsga nisbatan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining ikki yuz yetmishinchi moddasi birinchi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda xuddi shu kabi navbatdagi holatda kogon tumani ichki ishlar bo'limi mas'ul xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda buxoro tumani bog'i kalon mahallasida yashovchi bir ming to'qqiz yuz sakson birinchi yilda tug'ilgan shaxs tumanning siyospayon mahallasi hududida boshqa bir fuqaroga buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi ekspert kriminalistika markazining sudga oid kimyoviy ekspertiza xulosasiga ko'ra yuz dona gugurt qutlarga solib qadoqlangan sof vazni uch yuz yetti butun yuzdan yigirma sakkiz grammga teng bo'lgan quritilgan holatda ko'p miqdordagi marixuana giyohvandlik vositasini ikki ming aqsh dollari evaziga qonunga xilof ravishda sotayotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan birga qo'lga olingan mazkur holat yuzasidan fuqaroga nisbatan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining ikki yuz yetmish uchinchi moddasi beshinchi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda